2014 yılda ishlab chiqarilgan Chevrolet Camaro avtomobili. 2014 72 ming yurgan aka bu. 77 ming. 77 ming yurgan. Kreskasi? Toza. Top-toza. Motori 3.6. 3.6 turbomotor. Turbomotor. Rasxodi 15 tadan. 15 tadan tepa. 15 tadan tepada gapirish. Kreskalar toza ekan mana. Chevrolet Camaro avtomobili. Nimani ko'rsatasiz? Orqadan ko'rinishlari. Shu 6 nechidir sekundlarda 100 ga chiqib ketadi bu. Kreskalari toza. Bitta salon holatlar. Uchadigan mashina o'ki. Uchadigan mashina. Super sportida bu. Super sport mana. Super sport. Qani yozu. Mana SS Super sport. Gapirish mumkin emas. Mashinani bitta tomosha qilamiz. Aka narxi qancha buni? 40 ming so'rayman. 40 ming so'ralyapti gapirib. Telefon nomeringiz? 99. 99. 910. 910 2202. Shu nomerlar.